Har xil taomlar bilan zo'r ketadigan judayam mazali qizil bulg'or qalampirlarini armancha usulda qish uchun marinadlaymiz. Birinchi bo'lib bulg'orilarni suvda yaxshilab yuvib, ishga qulay bo'laklarga kesib chiqamiz. Men 2,5 kilogramm go'shtlikini yaxshi bulg'or qalampirlaridan tayyorlayapman. Retseptim aynan shu proporsiyalarga mo'ljallangan. 5-6 ta tish sarimsoq piyozni ham parik ko'rinishda to'g'rab olamiz. Marinad uchun 1 litr suvga 4 osh qoshiq shakar, 2,5 osh qoshiq tuz, 5 osh qoshiq yoki 75 ml 9% uksus, 200 ml o'simlik yog'i, taxminan 10-15 tacha qora murch qo'shib qaynab chiqquncha kutamiz. Qaynab chiqqan suvga ozginadan bulg'orilarni solib, 4-5 daqiqa qaynatib, sal o'ldirib olamiz. Juda ham ko'p pishirib yubormanglar, bo'lmasa yumshab ketadi. Issiqligida bulg'orilarning orasiga to'g'ralgan sarimsoq piyozni aralashtiramiz. Endi qopqoq va bankalarni tayyorlab olsak bo'ladi. Qopqoq tanlashda, bilasizlar, sifat va ishonch juda ham muhim. Shuning uchun bir necha yillardan beri men faqat Miranda qopqoqlarini ishlatib kelaman. Bu brendni buralladigani ham, yopiladigan qopqoqlari ham hech qachon meni uyaltirib qo'ymagan. Qopqoqlarni ustiga qaynoq suv quyib sterillaymiz. Bankalarni esa men duxovkada 150 darajada yarim soat sterillab olganman. Pishirib olingan bulg'orilarni bankalarga joylashtirib, o'zimiz yoqtirgan ko'katlardan ham qo'shamiz. Ustiga marinaddan quyib, qopqog'ini buramasdan bankalarni tagiga sochiq solingan tog'oraga teramiz. Issiq bankalarimiz yorilib ketmasligi uchun unga qaynoq suv quyib, bankalarimiz yarmigacha keladigan suv quyamiz. Shu turishda bankalarimiz 15-20 daqiqa sterillanadi. Sterillangan bankalarimizni issig'ida qopqog'ini yaxshilab burab yopib chiqamiz. Shu turishda endi qo'rqmasdan buni salqin joyda bemalol saqlasanglar bo'ladi. Juda ham mazali, har xil taomlar bilan zo'r ketadi. Hatto o'zini non ustiga qo'yib yevorsangiz ham maza qilasiz. Albatta sizlar ham buni tayyorlab ko'ringlar, hammaga tavsiya qilaman. Dasturxoningiz fayzli, taomlaringiz esa shirin bo'lsin. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha, xayr.